Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile magazinida men bugun sizlarga bugun kelgan eng hadoy model smartfonlar ko'rsatdim. Narxlarini chegirma narxlarda qilib beraman. Albatta, bu smartfonlar yuzlab smartfonlarda tanlangan, hammasi A+ holatdagi ideal smartfonlar. Hozirgi paytdagi eng aktual model hisoblanayotgan Redmi modellarini ham sizlarga qaynoq chegirma narxlarda yangi zapechatimli 1 yillik garantiyasini taqdim etaman sizlar uchun. Xudo xolasa men narxlar ta'sis boshlayman. Xo'p, bu telefonlar narxlari haqida ma'lumotga ega bo'lish uchun bizning Telegram kanallarimizga obuna bo'lib olinglar. Kun davomida 10 dan 20 dan ortiq smartfonlar chegirma narxda qo'yamiz. Albatta, bu smartfonlar sizlar izlayotgan smartfonlarni eng arzon narxlarda xarid qilish imkonini beradi bu kanalimiz. Xudo xolasa, narxlar bilan tanishtirish boshlayman. Hozirgi paytdagi eng aktual model bo'lib qolgan, puli jihatidan pastdi S15G bilan bir xilda bo'lgan, lekin kuchi jihatida eng kuchli smartfon hisoblangan flagman model Samsung S20 modellari qo'lga erkin o'rnashadi, ishlatishga rosa ham qulay ishlangan. Qaranglar, osmon moviy rangda va mana oq rangda ideal holatda. Oq rangi har doim yangi telefonga o'xshab turadi. Juda ham chiroyli turadi, qo'lda ham solidni turadi. Mana ko'ringlar, qora space grey ranglari. Bularda operativni pamet 12+8 RAM, 128 GB xotira, dinamik AMOLED ekran, 4000 amperlik quvvatli 1 kun davomida bemalol ishlay oladigan batareya bilan jihozlangan. Narxi esa chegirma narxda qilib qo'ydik. 280 dollarlik telefonda men sizlar uchun 260 dollardan qilib beraman. Ideal holatda hammasi mana A+ holatda bo'ladi, yangidek holatda bo'ladi. Hozir qo'lni ishlatish jihatidan qaranglar, biroz plavni ishlangan. Juda ham zo'r. Hech qanday ilovani qatimasdan plavni ishlatish imkon yaratib beradi. Endi buni xotirasi 128 tali, razmeri kichiklik qiladi deydigan insonlar uchun esa Samsung S20 Plus modellarini taqdim etaman. Albatta, bu smartfonlar xotira jihatidan katta, 256, ekran jihatidan ham katta. Keyin mana ko'rishlar mumkin, 12+8 RAM, 256 xotira, PUBG da 90 FPS qo'llab-quvvatlaydi. Har qanday ilovada juda ham plavni ishlash imkonini beradi. Tavsiya etaman Xudo xolasi sizlar uchun. Mana ideal hamma rangidan narichamizda bor. Snapdragon protsessorga ega. Endilikda men sizlarga mana elegant smartfonlar, premium flagman model, ultra model, Samsung tarixida ilk bor 100 megapiksellik kamera bilan jihozlangan katta va bahaybat kamera moduli esa juda ham jiddiy, qaranglar qanaqangi chiroyli turadi. Ishlashlari zo'r, qo'lga juda zo'r o'rnashadi. O'zimizda operator bolalarimiz shu telefonda ishlatishyapti. Xudo xolasa biz ishlatib baraka topdik, sizlarga ham tavsiya etamiz. Arzon pulga shunaqangi premium smartfonni 380 dollarlik smartfonni atigi 350 dollar evaziga xarid qilishingiz mumkin mana. Holatlariga ko'ra o'zidan ham baho beringlar. 12+8 RAM, 256 GB xotiraga ega, orqa va old taraflari qayrilgan displeylar bilan jihozlangan. Bizda bu smartfonlar har kuni har soatda kerak bo'lsa A+ holatdagilari kirib keladi. Sizlar izlayotgan smartfonlarda keng kolleksiyasi bo'lsa faqatgina House Mobile'da bo'ladi inshaalloh. O'sha legendar smartfon Korea model smartfonlar ichidagi eng zo'r sotilgan, eng aktual model hisoblangan, katta va yorqin displeyga ega bo'lgan bu gigant telefonni batareyasi ham gigant bo'ladi. S10 oilasida 3 ta kamera bo'lsa, bunda 4 ta kamera bilan jihozlangan. Old tarafida 2 ta kamerasi bor. Juda ham zo'r telefon. O'zim ikkinchi telefonga shu S15 ishlatyapman. Juda ham zo'r ishlaydi. Yengilligi, ishlatishga qulayligi, juda ham plavni telefon ekan. Menga yoqdi shaxsan o'zimga. Sizlarga ham tavsiya etaman. Narxi 255 dollardan edi. Men sizlarga 235 dollardan qilib beraman. Bunaqa narxlar ilk bor House Mobile magazinlarda bo'lyapti. Bu o'ta ideal A+ holatdagilari. Lekin bizda 200 dollarga ham bo'lishi mumkin S15G. Men sizlarga yangi A+ holatdagilarini 235 dollardan shunaqangi Aura Blue, qora va gold ranglarini tavsiya etaman. Bu smartfonlar bizda keyin 512 GB'lisi ham bor. Uni narxi 275 dollar edi. 250 dollardan qilib beraman. Ideal holatda ularni ko'rishlar mumkin. Xudo xolasa. Hamma ranglaridan nalichada bor. Hozir do'konimizda vitrinani ko'rsatsam bo'ladi. Bu ham mana kamayib qolgancha. Mana boshqa ranglari, gold desalar, gold ranglari, qora desalar, qora ranglari hammasidan bo'ladi pastda. Ya'ni bu hozir kelgan tovarimiz, xudo xolasa. Endilikda men sizlar uchun arzonchi telefondan ko'rsatdim. Mana Samsung Note 9 modellari, qaranglar qanaqa chiroyli. Arzon pulga premium Note seriya olish sizlar uchun House Mobile taqdim etadi. 6 operativka, 128 xotira, titan kumush rangda, atiga 175 dollar evaziga yangidek saqlangan Note 9 modellarimiz. Puliga stoyishi telefon juda ham plavni ishlaydi. Bir paytlar rosa mazza qilib ishlatganman. Juda ham zo'r smartfon, tavsiya etaman sizlarga. Gamerlar smartfoni hisoblangan Samsung A90 modellarini taqdim qilaman sizlarga. Qaranglar, mana ikki xil rangda
Korpuslarga e'tibor bergan bo'lsangiz, qaranglar, xoshiyalar nihoyatda chiroyli qilib ishlangan, juda ham plavni telefon, stacklanli korpus, 6+6 RAM, Snapdragon protsessor, 128 GB xotira, PUBG'da 60 FPS bemalol qo'llab-quvvatlaydi. Hamma jihatdan mukammal bu smartfonlar narxi 185 dollardan edi, 180 dollardan qilib beraman, xudo xolasa. Ikki xil rangda chiqqan, oq va qora. Hamma rangidan naliçada bor, xudo xolasa. Endilikda juda zo'r sotilayotgan, xudo xolasa ko'z tegmasin, eng zo'r savdosi yurib turgan model A32 5G smartfonlarimizni ko'rib baho beringlar. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Orqalari matv ishlangan, har doim yangi telefonga o'xshab turadi. Qo'lda zo'rlanishadi. Yosh katta insonlarga sovg'a uchun olib bersalar, ayni muddao bo'ladi. Ularga kerakli bo'lgan barcha imkoniyatdan foydalanishlar uchun imkon yaratib beradi va buni olib bergan insonlar uchun bu telefon qadrli smartfon bo'ladi inshaalloh. Hammasi ideal holatda, hattoki mana plyonkalar olinmagan yuqori qismidagi qaranglar, qana saqlangan deysizlar bu telefonlarda. Deyarli ishlamagan telefonlar. Bular narxi 155 dollardan edi, 145 dollardan qilib beraman sizlar uchun, xudo xolasa. Xo'p, endilikda masalalar uchun, xo'p, Samsung S22 Ultra smartfonlarni taqdim qilaman mana. Qaranglar, green rangda, ustidagi plyonkalar olinmagan mana, zavodskiy plyonkalar ham turibdi. A plus holatda 720 dollarli smartfonlarni men sizlarga chegirma qildim, 660 dollarga beraman. Tiniq, qaranglar. S22 Ultra. Aql bovar qilmaydigan tiniq kameralar bilan jihozlangan, kuchli va baquvvat ramkalar, tiniq ekran, tezkor ekran, hamma jihatdan mukammal. 2022 yilda eng tezkor smartfon hisoblangan Samsung S22 Ultra smartfonlarini boshqa ranglar ham biz nalichada bor, mana ideal holatda. Xudo xolasa bu smartfonlarni bemalol buyurtma beringlar. Biz sizlar uchun butun O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz. Aytib o'tishim kerak, S22 Ultra Note kuchiga ega bo'lgan, S Pen Pro bilan jihozlangan, Note ko'rinishiga ega bo'lgan seriya hisoblanadi. Endi men sizlarga Note seriyani ko'rsatib beraman. Mana, to'lin oydek oq rangda, faqat bronza rang, Note 20 Ultraga xos bo'lgan rang. Qaranglar, qanaqa chiroyli, qo'lda zo'r o'rnashadi, ishlashi o'chin plavni ishlaydi. Note seriya ishlatgan odam S seriya ishlatmay qo'yadi albatta. O'ziga jalb qiladigan seriya hisoblanadi. Note seriyasining so'nggi avlodi va Note seriyasining eng kuchli modeli, Note 20 Ultra modellari S Pen Pro bilan jihozlangan. Har qanday ilovalarni turli xil himoya choralari bilan boshqarish naqadar maroqli bo'ladi. Katta ekranda ishlash qandaydir maroqli sizlar uchun, inshaalloh tavsiya etaman. Orqasi matv ishlangan, bronzasini oqini esa glansiy qilib ishlangan. Bu telefonlarimiz narxini kelgan bo'lsa 440 dollardan A plus holatdagilarni qilib beraman. Endi esa masalaga mana Note 20 Ultra bir dona korobka dokumentingiz keldi. Ideal holatda bu ham 440 dollar chiqadi. A plus holatda qora rangda. Xo'p, endilikda masalaga S10 plus modellarini tavsiya qilmoqchiman. S10 plus qaranglar, katta ham emas, kichik ham emas. S10 5G'dan kichik, S10 dan ko'ra kattaroq ishlangan, juda ham plavni smartfon, 8 operativka, 128 xotira. Telefon yaltillayapti. 128 GB xotirali, ideal shunaqangi S10 pluslardi. Sizlar uchun qaynoq chegirma narxida 220 dollardan qilib beraman. 250 dollar telefonlar 30 dollar chegirma bo'lyapti. Endi menga yoz kelyapti, xicha smartfon bering desalaringiz, kompaktni, elegantni dizayn, bir qo'lda erkin o'rnashuvchi Samsung seriyasini 2022 yildagi eng tezkor protsessori, Snapdragon 8 Gen protsessori bilan jihozlangan, tiniq ekran, kuchli batareya, juda ham plavni bu smartfonni bizda barcha ranglarini ideal holatda chegirma narxlarda xarid qilinglar. Atiga 430 dollarga qilib beraman shu oq rangini. Bilasizlar, 520 510 dollarlik telefon edi. Bizda 97 207 882 nomerimiz mana shu telefonda turadi, S22 telefonida. Bizda bu S22 ni ayollar uchun juda ham chiroyli ranglari va murska ranglari ham bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu 3 xil zamonaviy ranglar ichida o'z uslubingizga mos rangni tanlab, o'z uslubingizga urg'u berishingiz mümkün. Bu smartfonlar hammasi uchun House Mobile tarafidan rasman 45 kunlik kafolat beramiz inshaalloh. Ideal smartfonlar osonlang baraka topasizlar. Bunaqangi keng kolleksiyada bunaqangi ideal smartfonlar topish juda ham qiyin masala. House Mobile bu masalada sizlarga yordam beradi inshaalloh. Xo'p, endilikda Samsung S21 Ultra. Har gal istoriyalarga shu S21 Ultra'ni qo'ygan paytdan promotor rosa ko'payib ketadi. Nimagadir bu telefonning talabi ko'p. Qo'yilgan paytdan juda ham zo'r smartfon, zo'r sotiladi. O'tgan safar juda ko'p assortiment keldi. Hozir ham mana A+ holatda, qora rangda, ideal holatda 460 dollarga qilib berishga tayyor biz sizlar uchun, xudo xolasa. Orqalari matv ishlangan, qo'l izini bilintirmaydi. Har doim yangi telefonga o'xshab turadi. Tiniq kamera modullariga e'tibor beringlar. Hammani o'ziga jalb qiladi turgan paytdan qaranglar. Qanaqa chiroyli narsa. Narxlari rosa arzon narxda, osonlik baraka topasizlar.
Endi bu S21 Ultra'ni, S21 seriyasini ko'rsatib bermoqchiman mana. Zamonaviy, ayollar uchun nihoyatda yoqimli, yumshoq binafsha ranglarda ishlangan, ideal holatda klassik ko'rinishga ega bo'lgan qora ranglari ham mavjud. Bu smartfonlar bitta qo'lda erkin o'ynashadi. Flagman modellarda kompakt model hisoblanib, bu smartfonni men sizlarga qaynoq chegirmada $360 edi, $320 man ranglarini bemalol tanlab buyurtma berishingiz mumkin. Mashhur ranglar mana shansalaringiz 340 350 dan ham kelgan. Yangi salafanli holatda mana ko'ringlar. Mashhurlarda ham 320 dan berib yuboramiz, xudo xolasa. Bu hafta bayrağı bu mesela için çekirme nakta sallanadı. Hop, endelikte masalaki ikide sim kartali S22 Ultra'nı burgundi rengini verin diyen insanlar için kareyle plönkeler alınmak arka tarafındaki yenge telefon, ideal halatı kabelleri yantırıp, karabki hücretleri bu ikide sim kartali ideal halatı Telegram kanalına joylab koyan narxında $719'ye beri varışkı tayyor biz $760'ye smartphone'da $719'ye bizden harit kılışınız mümkün. Hop S10 Plus yan nakangi saklangan ekip bo'ldi qaranglar. A Plus holatda yangidi, ikkita sim kartali, ideal holatda korobka hujjatlari bor. Narxi $230 turadi. Juda ham zo'r smartfon, juda ham ko'pchilik izlayotgan smartfon desa bu bolaga bo'lmaydi. Endilikda maslaga A82 modeldan tavsiya etaman qaranglar. A seriyani ekrani qayrilgan qilishlangan qaranglar mana. Snapdragon protsessor, 6+6 RAM, 128 xotira, MateVi korpus, AMOLED display. İşlerse cüdeyen planı, yengilliği cihatıdan, tezliği cihatıdan, bakuvatliği cihatıdan tavsiye etsizse arz ediyor smartfon. Bu smartfonla hatiki $200 ge, Samsung A82'lerle harit kılışınız mümkün. Bu dokalısı. Şimdi, mesela ki, maşrik folaşıdaki en kompakt smartfon, yani S10Y hakkında yaklaşalımız bana. Harika, kanak ideal smartfona. Bu smartfonu körgen insanlar, bu telefonu olmazdan çıkıp geçiş cüde kıyın. Uzunca cevap koyadı. Bu smartfon yangisini top verin, S22 kişiler miyman diye insanlardan çıkan. Hakikatta zor. Akbetsat kesin yan tarafında bir tekin işle nuhayet tez açıladı. İşlerşesi, kulis ekranı koklayan yergeti barışı, işlerşesi kulaylığı, zapisivan kök programları barlığı, bugünkü vizifle bir ilan kent duruşu, cüdeyen plan, yaşkotta insanlığı, hocalarlığı obersaleriz, aynı müddua buladı. Cüdeyen planlı telefonu, cüdeyen arzondan ki, artık $160'dan haberişki tayyor. Bizler için bu da okulası, $190'lı smartfonuydu bu. Şimdi Redmi modellerden kursatın dışarıda, ama yani Redmi modellerde kursatıştan varmasılar için kompaktli, elegantli dizaynge ege bolgan, Harman Kardon audio sistemas bilan cihozlangan, Divino stereo dinamikla bilan cihozlangan, AMOLED display, qayrilgan display, qo'lda qaraylar qanaq erkin o'rnashadi. Cüdeyen planlı telefon, Xiaomi 12X modeli. Bu model yangisi $540 hazırlam. Lekin mensilerde bu smartfonda $325 verişke tayyor. Biz bu dokalası plüge stoyuşu smartfon, cüdeyen küçük smartfon. Osalayan baraka topasla, ideal smartfondur bana. Dokalası benim olarak halde fırsatınız mümkün. Dünyanın en bardoşli, bükülen 3 smartfonu sablanan Samsung Z Fold 3 modeller. Karayla. Bu model, judayam qimmat baho model hisoblanadi. Mana S22 Ultra 660 chegirma bo'lsa, buning narxi esa $480 qilib berishga tayyormiz. Qaranglar, Z Foldni 480 ga olish bu House Mobile'da bo'ladi xolos. Bu ikkita sim kartali Dubai versiyada bir yopilishi bilan elegant telefonga aylanadi. Endi bu bitta ochilishi bilan siz o'z dunyoyingizni kashf qilishingiz mumkin. Bu siz uchun tayyor ish joyi, tayyor o'yin zonasi, tayyor kinoteatr hisoblanadi. Hammasi bir joyga jamlantirilgan Z Fold 3 modellarimizni qaranglar mana. Holat normal holatda puliga stoyishi $480ga puliga arziydi. Bizi glavniy operatorimiz katta shu telefonni ishlatadilar. U kishi menga ham uyda ham sizlarga xizmatlarni qilib yuboradilar. Bemalol bazalarga kiritib, katta ishlarni mana qaranglar, qanaqa ishlatish qulay. Juda ham ko'p funksiyalari bor. Izlab turgan paytda mana chekka olib qo'yishlar mana ko'rganlaringiz mana. Ammo ishlatmadim. Buni ko'p funksiyalari bor. Ishlatsalar baraka topadigan telefon, juda ham zo'r telefon. Aslında en baraka topasıdır. Şimdi bu smartfondan keyingisi ise Samsung Z Flip 3. Kanaka çıralı smartfonu. Bu smartfon çöntek için modellenmiş. Çöntek izi soygan paytingizda, çöntek izi de borligini his qilmaysizlar. Ve telefonla zerikken insanlar telefonu. Kanaka yangilik qilaman degan insanlar için bana aynı muddao bo'ladi. Xaridlar. Juda chiroyli. Moshinada ketayotgan paytingizda vizir kelib qolsa, bitta olgan paytingizda dinamikda olinadi. Juda ham zo'r smartfon. Rangi ham o'zgargan bo'ldi. Xaridlar. Juda zo'r smartfon. İkkita sim kartali, Dubai versiyasi ideal holatda, narxi atigi $380 qilib beraman. Korobka hujjatlari ham bor, to'kki holatda. Endi masalalar uchun iPhone'ni ham ko'rsatib o'tishim kerak.
iPhone 13 Pro 98% bataryakali ideal ne holatda regioni qatti kidi? Regioni hozir ko'raman. Rostda so'sa yere. Xo'p, regioni zida. Yevropa ekan, xudo xolasa holati yangidek holatda iPhone 13 Pro da narxini qaraylar. Narxi vaqti chegirma narxda qilib beraman sizlarga. 730 dollar qilib beraman. 780 dollar chiqqan. Shoshilinglar, 50 dollar chegirmada sizlarga. Bunaqangi ideal holatda, bunaqangi arzon narxda faqatgina House Mobile magazinlaridan shunaqangi ideal smartfon olishingiz mumkin. Xo'p, iPhone 11larimizga keladigan bo'lsak mana. iPhone 11 modellarimiz 128 va 64 GB xotiralari 280 dollardan 300 dollargacha 64lik bo'lyapti. 320 dollardan 340 dollar, 350 dollargacha 128 sayllari bo'lyapti. Mana telefonim qo'limda 310 dollarga 89% batareya, 64 GB'li A+ holatdagi iPhone 11 modellarimiz. Endi iPhone 11 dan ko'ra arzonroq model ko'rsating degan insonlar uchun esa men sizlar uchun iPhone XS 3 xil rangda ishlab chiqarilgan modellarni ko'rsatib beraman mana. iPhone XS larimiz juda ham keng kalitsevada kelgan. Hammasining batareya protsentlari baland, 80-90 atrofida bo'ladi. Narxlari 340-345 dollar atrofida bo'ladi. Hammasi Amerika, Koreya, Yaponiya regionidagi. Bizga bu smartfonlar juda ham ideallari keladi. XS olmoqchi bo'lib yurgan do'stlaringizga ham bu videoni ulashib qo'yishni unutmanglar. Aynan XS larni men sizlarga eng ideallarini eng arzon narxda 340-345 dollardan, kerak bo'lsa 300 dollardan tavsiya etaman, xudo xolasa. Xo'p. Deyarli men A32 boshqa hamma modellar aytib o'tdim. Xudo xolasa endi men sizlarga yangi smartfonlarimiz bilan tanishtiraman sizlarni. Mana hozirgi paytda Note 11 Pro modellarini topish qiyin. 128 GB xotiraga ega Note 11 Pro. O'tgan yilgi eng zo'r sotilgan smartfon desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu smartfon narxlari 290 dollarga chiqib ketgan edi. Men sizlarga 275 dollardan qilib beraman bu smartfonlarni. Chegirma narxda. Endi bugun sotuvga kelgan, juda ham zo'r sotilgan bugun kun davomida ko'rinish jihatidan yangi model smartfonlar bilan bir xil ishlangan, pul jihatidan atigi 218 dollar evaziga qaraylar, puliga stoyishi smartfon 128 xotira, 6 GB operativka, AMOLED display, qirrali dizayn, matoviy korpus, hamma jihatdan mukammal bu smartfonlarni atigi 218 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Sovg'a uchun ayni muddao bo'ladi. 1 yillik rasman kafolati bor, zapechatelniy bo'ladi. Xiaomi 13 Lite modeli. Lite modellar ichida sinchkovlik bilan ishlangan, hammasidan ko'ra chiroyliroq qilib ishlangan, oldi va orqa tarafi qayrilgan displey bilan jihozlangan. Kun davomida Instagram sahifalarimizda, Telegram sahifalarimizda faqatgina shu telefonning reklamalari ketyapti. Yangi model, yangi bo'lishiga qaramasdan zo'r sotilyapti. Rabochilar ham katta assortimentda kelgan, xudo xolasa ideal holatdagi bu smartfonlarni protsessor jihatidan Snapdragon 7 Gen 1 protsessori bilan jihozlangan. Narxi esa 370 dollardan qilib beraman. 1 yillik kafolatga ega ideal holatda 8 ga 128 talik bo'ladi. Endi esa men sizlarga Xiaomi 12T modellarini tavsiya etaman. Bu modellarda 8 ga 128, 8 ga 256 variantlari bor. Qo'limda 8 ga 256lik sinmaslar uchun 455 dollarga qilib beraman, xudo xolasa. Osadan ham baraka topasizlar, 455 dollarga olish qiyin masala. Skitkadan 460 dollar bo'lgan, lekin men sizlarga 455 dollardan 8256lik zapechatelni juda ham kuchli PUBG'da 90 FPS da ochuvchi bu modelni taqdim etaman. Endilikda Note 12 Pro modellarimiz qora va blue ranglarda tinimsiz reklama ketyapti. Bunda ham zo'r smartfon hozirgi paytda aktual model bo'lib qoldi. 8256lik varianti perfekt sim kartani qo'llab-quvvatlaydi. Bugungi viziflar 1 yildan keyin ham turadi. Zapis zvon ko'p programmalar qo'ysa bo'ladi. Bu plavni smartfonni juda ham arzon narxga 8256lisini 360 dollardan 20 dollar chegirma qilgan holatda 340 dollardan sizlarga tavsiya etamiz. Bemalol shunaqangi yangi smartfonlar va shunaqangi idealni ikkinchi qo'l smartfonlarni House Mobile magazinlaridan xarid qilinglar. Qulay narxlarda yuqori sifatga ega bo'lgan smartfonlarni butun O'zbekiston bo'ylab sizlar uchun mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.